Assalomu alaykum. Kurash muxlislari hamda polvonlar. Ta'sir qilsa mana shu 2024-yil 10-noyabr kuniga yaxshi niyatda to'y belgiladik. Kurash ta'sir qilsa Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani Komilizm Qutonbay qishlog'ida bo'lib o'tadi. Ta'sir qilsa kurashimiz hozir kurashimiz otlari endi har joyda turibdi hozir. Otlarimiz ta'sir qilsa olamiz hammasini hozir. Aslında kurashimiz zo'r bo'ladi. Aslında bomba bo'lib kurash bo'ladi. Aslında toy, tuya, ho'kiz, qo'y, uloq hamma narsa bo'ladi. Bomba tugun, pilla hammasi bo'ladi nasib bo'lsa. Mana to'yning egasi mana shu akamiz. Bular nasib bo'lsa shu yildan shu duo olish maqsadida oqizi hoji buvani o'g'illari, nevaralarining sunnat to'yi bo'layapti. Nasib bo'lsa shu yildan duo olish maqsadida shunaqa qilyapmiz. To'y. Mana shu qolgan zotlar mana yana o'tkizamiz mana. Bitta, bu ikkita yerda var, uchta var, to'rtta var, beshta. Besh ho'kiz bo'ladi. Nasib bo'lsa mana realni qo'yiladi. Bu reklama emas. Yo bunday Alloh bunday narsa yo'q. Yiqitadi, zotiga ustiga qo'shib beramiz yana zot. Mana shu qo'y uloqlarimiz ham qo'yiladi realni. Toyimiz ham bor. Nasib mana shu realni aytiladi. Hamma shu polvonlarni, kurash muxlislarini taklif qilamiz to'yimizga. Nasib hamma kelsin. Kurashimiz nasib zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Hozir tuyasini ham olamiz, tuyamiz ham bor. Mana shu hammasi realni. Dashlarda turibdi endi har joyda. Dashda yuribdi. Nasib halol bo'lsin. Yiqitadi, haloliga ustiga qo'shib zot beramiz nasibga. Zo'r bo'ladi kurashimiz. Aslında polvonlar kiloringizlar kurashimiz zo'r bo'ladi, bomba bo'ladi aslidan. Mana shu tuyalaringiz. Halollar. Halollar bosib olsin. Aslida to'yimizni bakavila. Bizimizda Yakkabog'dan shu sport maktabimiz treneri Yashnar Bo'riyev bo'ladi aslida bakavilimiz. Bosh bakavilimiz shu bo'ladi. Halol chista bo'ladi. Haloliga chistasiga yiqitib olaversin. Zotlarimiz aslida zo'r bo'ladi, hali to'ygacha yana ko'payadi ham. Hali to'yanalar bor hali. Zo'r bo'ladi. Hamma polvonlar muxlislarni 10 noyabr kuniga taklif qilamiz. Hammalaringiz kelingizlar.